Assalomu alaykum aziz vatandoshlarim, qadrli yurtdoshlarim. Qanday sog'-salomatmisizlar? Sizlar bilan mana yana o'z video efirlarim orqali uchrashib turibmiz. Sizlarga 3-4 ta yozgan she'rlarimdan o'qib eshittirmoqchiman. Bu she'rimiz sallohasi bu o'sha mozor degan salloha. Hamma bir kun navbatma-navbat borar joyi bu o'sha mozor. Shuning uchun biz bandalar bu ko'ngilga qilmaylik ozor. Bu dunyo ham asli bir bozor. Kim kimgada bo'lmasin kimdanda bo'lmasin bezor. Kimning qalbi to'la bir gulzor, ba'zilarchi bo'ladi puldor. Do'st tutgaydir pulni o'ziga, nochor boqsa uning ko'ziga. O'zim bo'lay deydi o'zicha, yashab olay deydi u buguncha. Bu umr ham oqar suv kabi, o'tib ketar oqin suv kabi. Yomonlikdan yur bandam nari, bizni kutar o'sha bu mozor. Kimlar kimga ig'vo qiladi, o'z boshiga g'avg'o qiladi. Oxiratda uni jazo kutadi, bizni kutar bu qabr mozor. Oxiratda barcha bo'lar teng, qiyinchilik kelsa banda yeng. Yashay desang dunyo o'zi keng, borar joyimiz bir kun bu mozor. Kimlar shoshib to'plagay davlat, havolanma bu quruq savlat. Har bir ishga javob bor albat, bizni kutar bu qabr mozor. Bizni kutar bu qabr mozor. 2026-yil 1-oy 19-hissada yozildi bu she'r. Endi sizlarga yana bir she'rimni o'qib eshittirmoqchiman. O'g'rilardan ehtiyot bo'ling degan bu she'r. O'g'rilikka o'rgatmang qo'lni. Tanlangiz siz to'g'ri bir yo'lni. Ko'rganmisiz sahroyu cho'lni? O'g'rilardan ehtiyot bo'ling. O'rgangan qo'l o'rtanib qo'ymas, tekin yegan hech aslo to'ymas. O'g'rilikni hech tashlab bo'lmas, o'g'rilardan ehtiyot bo'ling. Ko'z qilmang molis hammaga, qolmangiz siz quruq ta'naga. Kuyib qolmangiz siz molingizga, o'g'rilardan ehtiyot bo'ling. Surib ketar birovni moli, kor qilmagay sizga hech dori. To'ymagaydir o'g'rining qorni, o'g'rilardan ehtiyot bo'ling. Chopish kerak ularni qo'lin, Xudo o'nglasin ular yo'lin. Halol yashash bo'lgaydir so'lim, o'g'rilardan ehtiyot bo'ling. O'g'ri shayton bilan yuradi, egri yo'lga o'zin uradi. Vaqtincha Xudo deb turadi, o'g'rilardan ehtiyot bo'ling. Hushyor bo'ling yurgan yo'lingizda, ular uchrar o'ngu so'lingizda. Bir kun tushar qo'ygan to'ringizga, o'g'rilardan ehtiyot bo'ling. Endi sizlarga yana O'ksinma ayol degan she'rimni ham o'qib beraman. O'g'il ko'rmadim deb o'ksinma ayol. Qizing mehribondir o'g'ildan ko'ra. Qizingni ko'nglini cho'ktirma biroq. O'g'lim yo'q deb aslo chekmagin firoq. O'zingga bir bora sen bergin savol. Yomonlik ko'rdingmi qaysi qizingdan? Farzandni qilmagin ey ona uvol. O'g'il ko'rmadim deb o'ksinma ayol. Qo'lingdan ishlaring olgaydir qizing. Oqlagay kun kelib bergan oq tuzing.
hasta bo'lsang koringa yaraydi qizing, o'g'il tug'madim deb o'ksinma ayol. Har qachon hol ahvol so'raguvchi u, joningni sen uchun jonini berguvchidir u. Dardu g'amlaringga sherik bo'lur u. O'g'lim yo'q deb aslo o'ksinma ayol. Aslida qizlaring jannat mevasi. Yolg'iz ayolni der kimning bevasi. Hech kimni kuydirmasin farzand balosi. O'g'il ko'rmadim deb o'ksinma ayol. Katta bo'lsa qizing dardkashing bo'lur. Ota onasini birdayin ko'rur. Qizingni yuragi seni deb urur. O'g'il ko'rmadim deb o'ksinma ayol. Qizing bo'lsa tonglar erta otadi. Kechga qolib ketsang qizing kutadi. Vaqti kelsa o'g'il sen unutadi. O'g'lim yo'q deb aslo o'ksinma ayol. Endi sizlarga Xorazm borolmadim degan she'rimni ham o'qib beraman. Xorazm boray dedim, borolmadim. Xivani o'z ko'zimla ko'rolmadim. Shundayin qimmatmikan yo'l kirasi, hattoki Velikda ham borolmadim. Xorazm shaharlarin ko'rgim kelur. Tuyasini bir minib boqqim kelur. Tuya suti tanga shifo deyishadi. Sutidan qonib ichkim kelur. Xorazm papog'ini kiygim kelur. Lazgisiga to'xtamay tushkim kelur. Shunchalar o'ynatarmu lazgi kuyi. Xo'p qiziq bo'ladimu Xorazm to'yi. Xorazm to'ylarida bo'lgim kelur. Uyda mehmon bo'lib qolgim kelur. Qanchalar talpinadi ko'ngil degan, bir borib bir ziyorat qilgim kelur. Xorazm qizlarini shirin tili, og'rimasin deyman ular ko'ngil dili. Bir yarim ming kilometr bo'lsa ham Andijondan Xorazm boray qani. Vijduvon shashligini zo'r deydilar. Suvlarini ichsang agar sho'r deydilar. Ishonmasang bir kelib ko'r deydilar. Shuning uchun bir borib ko'rgim kelur. Xorazm Xivasini ko'rgim kelur. Borganimda har joyin kezgim kelur. Mo'minni ham ilhomi ham kelib shunda. Xorazm uchun g'azal bitkim kelur. Mo'min Umurzoq 2026-yil 1-oy 26-chislida yozildi bu she'r. Sizlarni e'tiboringlar uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Xonadoningizda fayz baraka bo'lsin. Hamisha xonadoningiz quvonch shodliklarga to'lsin. Yana qayta video profillarim orqali ko'rishguncha xayr aziz vatandoshlarim deb qolaman. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.